Assalomu alaykum Info All obunachilari. Biz siz bilan Davlat test tomonidan chiqarilgan ingliz tili test topshiriqlarini davom ettiramiz. 10-savol. If it were warm, virgul, we bir narsa qo'yishimiz kerak to the park right now. Birinchi o'rinda biz hamisha fe'lni aniqlaymiz. Chunki bizda if conditionalda nima yordam beradi? Ko'proq bizda fe'l zamonda aniqlashga yordam beradi. Were bo'lganligi uchun bizda past simple turibdi. Bizda type 2 da past simple bor. Undan keyin, virguldan keyin would, could, might'lardan keyin be infinitive kelishi kerak. Bizda u javob faqat D-da. Ya'ni if it were warm, we would go to the park right now. Agar kun iliq bo'lganda edi, yaxshi bo'lganda edi, biz parkka borgan bo'lar edik. C to'g'ri kelmaydi chunki bizda type 1 da future bo'lsa, bu yoq present bo'lish kerak. Afsuski, bu past simple. Are going bo'lmaydi, zamon moslashuviga to'g'ri kelmaydi va bunaqa qoida ham mavjud emas. When bo'lmaydi, sababi ikkita o'tgan zamon bo'lib qoladi.